Bastizmi? O'zbekistonda yangilik qadrdonlar. Bu nima degan savollarga biz to'liq ma'lumotni beramiz. Farg'onaning Rishoniga yetib kelganmiz qadrdonlar. Hozirgi kunda mustahkamligi bo'yicha hattoki pishgan g'ishtdan ham zichligi yuqori bo'lgan mana bunday polistira blok ishlab chiqarish sexiga kelganmiz. Nimadan tayyorlanadi, qanday bo'ladi degan aka-ukalarimizga mana bu narsa endi mana ko'rib tursa juda ham yengil bo'ladi. Nima edi nomi? Granula deyiladi. Ya'ni o'zimiz haligi xalq tilida chilla yoki po'k deyiladi. Mana shu narsa tarkibida keyin mana bunday qum va sementni aralashmasidan sodir bo'lib turgan mana bunday mana polistira bloklarimizni sexiga keldik. Bu yerda mana bunday teshiklari ham bor ekan. Hozirgi kunda bular kolonnalarimiz, ya'ni devorlarimizni chetiga kuyilayotgan yoki mana bunday latoklarimiz bor ekan. Bularimiz ham mana shu polistira blokdan chiqarilgan. Bular shu tepa qismiga seysmopost vazifasini bajarish uchun qo'llanyapti. To'liq ma'lumotni, narx-navosi, nimadan ishlatiladi, qayerlarga ko'proq qo'llaniladi degan savollarga ishlab chiqaruvchi akamiz Ozod akamiz bilan ma'lumot olamiz. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Boshlagan ishlaringiz Alloh xayr qilsin. O'zi birinchi pena bo'lingdan boshladingiz. Keyin gaza bo'lib, keyin polistira bo'lib. Xudo xolasa hozir ham polistirolda sizlar Xudo xolasa. Uchovi ham chiqyapti, xudo xolasa. Albatta. Eng ko'p sotilayotgani polistira. Hozirgi zamonga rosa talabga javob beradigan hozir polistirol bo'lib qoldi. Rosa issiq. Bitta tashlab ham ko'rsataveramiz, ha. Tashlab ko'rsataveramiz. Shogirdlarga yetamiz. Tepadan bitta tashlab bering. Hozir yani ko'pchilik aka-uka opa-singillarimiz bu haqda ma'lumoti yo'q. Nima o'zi bu, qanday tayyorlanadi deyishi mumkin. Rostdan ham qishda issiq, yozda salqin bo'lishiga aniq, to'g'rimi? Bu zak, nam, sho'r unaqa narsa olmaydi bu narsa. Sho'r olmaydi. Sho'r umuman olmaydi. Maşallah. Issiq ushlab turadi bu narsa. Zo'r. Qarang, nima ukajon, qarang, siz qattiqroq joyga oting iloji boricha. Chunki obunachilarimiz hali tuproqqa matashadi. Bemalol bu hamma shu qattiq joyga otaverasiz. Mana bismillah. Ko'rdingizlar qadrdonlar. Haqiqatan ham sinmas ekan. Endi nima deymiz? Buni mustahkam. Ha, egiluvchan, sinadigan, treshin beradigan uning xususiyati umuman yo'q bu narsada. Albatta. Bu umuman treshin hali bergani yo'q. 3 yildan beri chiqaramiz. Bironta joyda hali bizga jalb tushgani yo'q bu narsada. Uyga, banyaga, muzlatishga xalidning qo'llarga zo'r. Doimiy suv turadigan joylarga ham aytaveradimi? Yaxshi aytadi, zo'r bo'lyapti o'sha joyda. Zak sho'rda endi bu tan olmaydigan, mensimaydigan mahsulotda, xudo xohlasa mana qadrdonlar juda ham chiroyli berib qo'ygan. Bu yoqda o'sha kadrda olib beramiz. Orqa tomonda ham ish jarayonlari ketyapti. Xohlasangiz gaza blok, xohlasangiz pena blok. Mana pena bloklarimiz bor mana bu yerda. Narxi arzonroq bo'ladi mana bu. Polistira blogimiz. Akamizni bundan tashqari yana boshqa joyda sexlari bor. U joylarga ham borib o'sha video syomkalarni qildik qadrdonlar. Aka, hozir razmer nechiga necha endi buni? Razmerimiz standart. Aha. Hozir razmerimiz uzunligi 60, 20, 30. Uyga asabiy mana shu holatda urilyapti. 30 tomoni urilyapti. Shu 1 kvadrat shunday urib turib, bu tomonga urib turib, plitani shunday qo'ysangiz 5 sesma ko'taraveradi javobga. 5 sesma shunday plitani ko'taraveradi. Shunaqa mustahkam narsa. Yuk ko'tarish qobiliyati yaxshi. Anochi keyin hozir issiqlikda yaxshi ushaydimi? Issiqlikda aytyapman, zak, nam, sho'r unaqa narsa umuman o'ziga tortmaydi bu narsa. Bu degani qadrdonlar bitta narsaga e'tibor beringlar. Mana bu mahsulotdan imorat qilsangiz, qish kunida oddiy g'ishtdan yoki xom g'isht yoki pishgan g'ishtdan qilgan imoratga qaraganda, qishda o'tin yoqadigan bo'lsangiz yoki ko'mir yoqadigan bo'lsangiz ham misol, rasxodga foydasi bor. Foydasi bor. Albatta, to'g'rimi? Haroratni ushlab berib turadi bu. Bir sutkada bemalol ushlab berib turadi. Yozda uyni ichiga konditsioner yoqsangiz ham o'sha sovutadi, shu sovuqni ham chiqarib yubormaydi tashqariga. Chiqarmaydi. Batareya bo'lsa -1-2 bo'ladi bir sutkada. Agar svet uchib qolgan taqdirda ham. Albatta. Batareya bo'lsa 1-2 bo'ladi, ammo 18 bo'lsa ertamangacha 16 ushlab beradi. Haqiqiy termiz vazifasini bajaradi. Haqiqiy termiz hozir rosa o'sha talabga javob beradigan mahsulot chiqdi. Men o'zim ham bitta narsa, mana shu pena blogda imorat qilib bo'lmaydi deyshadi. Pena blogdan imorat qilganman. Ancha issiq turadi. Ancha issiq. Devorda ushlasangiz ham, misol, uyga hech qanaqa pechkami boshqa yoqmasdan iliq turibdi. Lekin narigi xonamizda pishgan g'ishtdan qilingan imoratni bitta ushlasak, qo'lga o'zi ta'siri bor. Ta'siri bor. Haligi suyanib o'tira olmaydi odam. Shuning uchun shunaqa. Pena blogdan imorat qilib bo'lmaydi degan aka-ukalar singillarimizga shu narsani aytib qo'yapman. Hali foydali ma'lumot. Faqat regel kolonnasiga ahamiyat berib, standart tarzda qiladigan bo'lsangiz, bu faqat to'siq vazifasini bajaradi. Mana bu mahsulotimiz ham shunaqa.
devorlari shu to'siq vazifasini bajaradi. Yuk ko'tarish qobiliyati ko'p. Endi aka, hozir manzilimiz Farg'ona viloyati Rishton tumani Xurmobod qishlog'ida. Xurmobodda, Xurmobod kirish katta trassada shuni kirishimizda. Metan zapravka, propan zapravka to'g'risida. Kirish to'g'risida. Bu ikkinchi seximiz. Ikkinchisi. Birinchi seximiz ana yo'lda bo'yidagi metan, qalaynon metanni ro'parasida. Unisi metanni to'g'risi, bunisi propanni to'g'risi. Propan to'g'risi. Ikkita seximiz bor. Kunlik ob'yomimiz 1000 ta chiqaryapmiz, xudo xohlasa. Xudo xohlasa, qanaqa ob'yom bo'lsa ham yetkazib beramiz, xudo xohlasa. Rishtimiz bor. Hozirgi kunda narximizni aytib qo'yaylik. Ayting. 20 ming beryapmiz joyda. 20 ming so'm yuklab beryapmiz. Qarang aka, 1000 tadan ko'p olay degan yoki Ustalar o'z kanalidan keldim degan akalarimizga necha pul qilib berasiz? Agar sizdan chiqib kelsa, sizni kanalingizdan, Ustalar o'zidan 500 so'm skidka qilib beramiz. Dastavkasi alohida. Dastavka alohida. Hamma joyda alohida bo'ladi, qarorda, to'g'ri tushunasizlar. Qayerlargacha qilib berasiz? Misol o'zingizda texnika bor. Vohaga misol chiqsa qilib beraverasiz. Chiqaryapmiz, ha? Samarqandga chiqaryapmiz, Jizzaxga chiqaryapmiz. Toshkentga hozir rosa o'rganishdi Toshkentga. Haligi pishg'angichni maqtashadi. Haqiqatan ham endi pishg'angich o'zini yo'liga. Milliy brend. Hozir endi bular milliy brend. Lekin mana bu mahsulotimizdan bitta foydalanib ko'rishlarini tavsiya qilamiz. Sababiki, qadrdonlar, tuplini vazifasi juda ham kuchli. Yuk ko'tarish qobiliyati yaxshi, hamda tez ko'tariladi. Bundan tashqari devoringizga ortiqcha shuvoq qilmaysiz. Faqat kafenni kilidi o'zini tortasiz, devoringiz tekis silliq bo'ladi. Imorat qilyapti turgan akalar shu narsaga e'tibor beringlar. Andoz qilyapti turganda uncha pul ketib qoladi. Ya'ni suvog'iga, ustasiga. Shunaqa. Kafenni kilidi tortib xolasiz traverting, xolasiz boshqa mahsulotda pardoz qilib qo'yasiz. Yanada nima deydi, narxi arzon chiqadi. Buni 1 kvadrat metriga 180 ming, 200 ming so'mlik rasxod ketdi, hisoblab ko'rdik. Agar pishg'ang'ich bo'ladigan bo'lsa 230 ming so'mga bitta. Endi pishg'ang'ichimizni 1 kvadrat suvog'i, ya'ni ikkala tomonini hisoblaganimizda ichkari tashqari 2 kvadrat suvog'i, qarang aka. 35 ming, 30 ming degani 60 ming so'm, rasxodi bilan 100 ming so'm. Haligi pishg'ang'ichimizga 230 ming so'mga yana 100 ming so'm suvoq qo'shilyapti. Suvoq qo'shiladi. Mana bunga bo'ladigan bo'lsa 200 ming so'mga bitdi-yu, kafennikili qancha ketadi endi buni kafennikili? Endi biz urush hech qancha shunaqada 10 kvadratga bir qop kafennikili ketadi. 1 kvadratiga 2000 so'mlik kafennikili ketadi. Usta xizmati 1 kvadratiga 10 ming tortyapti. 12 ming so'm, 15 ming so'mlik. 230 ming so'mga bu bitar ekan, qaranglar. Pishg'ang'ich bo'ladigan bo'lsa 330 ming so'm, ya'ni 100 ming so'm qimmatga bitar ekan. Shu narsaga e'tibor beringlar, qadrdonlar. Mana loyimizdan bitta olib qo'ying. Mana. Hali nimadan chiqarilgan, qanday chiqarilgan? Loyimiz shu. Ya'ni des. Mashaalloh. Mana loyimiz shu. Buni ichida shu pokegimiz bor. Sement yasin ishlatamiz, yaxshi sementdan. Yasin, ha, besharadan. Ha, o'zini esdo kelay bor, keyin ozroq fibra qo'shiladi. Yorilmaslik. Ha, yorilmaslikka hisobga chiqadi. Mana loyimizni qilib mana. Kiloga o'xshab chiqyapti. Qurigandagi holatdagi og'irligi necha kilo bo'ladi? Hozirgi bizniki endi buni kilosi qurgandan keyin shu 18-19 kilo bizniki. 18-19 kilo. Juda ma'qul. Ya'ni bitta odam bemalol ko'taraveradi. Bemalol ko'tarib ustalarga yaxshi. Shlaka bo'lovidan ancha yengil. Ancha yengil bu. Zo'r. Qadrdonlar, mana nimadan bu mana shu ichiga mana shu po'kak mahsulotini solgani hisobiga ancha yengil chiqadi qadrdonlar. Ham sovuqni o'tkazdirmaydi, issiqni o'tkazdirmaydi. Yonmaydi bu, suvda cho'kmaydi bu. Suvda cho'kmaydi. O'tda yonmas, suvda cho'kmas. Haqiqiy o'zimizda o'zbek xalqiga ham yonbop, ham nima deydi, sifatli mahsulotni mana topib qo'ydi. Kimga? Imoratiga mana shunday polistira bo'lib yoki pena bo'lib deymizmi yoki gaza bo'lib deymizmi? Kerak bo'ladigan bo'lsa, qaysi viloyatdan bo'lishidan qat'iy nazar akamizni nomerini pastga qo'yamiz aka. Bo'ldi. Bitta aloqaga chiqinglar, Ustalar o'z kanalidan ko'rdim denglar, sizlarga sifatli va mahsulotni nima deydi? Uylaringizga dastavka qilib beradi va bu narsani misol ustalari ham bormi aka? Ustalar ham bor. Ha, boshqa nima? Ustalar ham bor. Shu proyektni bersa bo'ldi, ustalar o'zi ko'tarib bitirib beryapti. Mashaalloh. Shunaqa qulaylikda hozir. Bir ish bilan xudo xolasa ikki qo'yanni uradigan vaziyat qadrdonlar. Bizni kanalimizni ko'rishda, kuzatishda davom etinglar qadrdonlar. Ustalar o'z kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar. Sizlar uchun foydali va manfaatli videolar chiqarishga harakat qilyapmiz. Yurtimiz tinch bo'lsin, obsonimiz musaffo bo'lsin. Qilyapti turgan imoratlaring iloyim o'zlaringga buyursin. Yaxshi kunlaringni o'tkazinglar. To'ylar qilinglar, qadrdonlar va videolarga bizdan like bosib, obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Salomat bo'linglar.